Ben Zilola Yıldaşova. Target xüsusi maktabini 8-chi B sinif o'quvchisi Niyozov Mohir Oysi bo'laman. Biz bu maktabga yanvarda keldik. Tanishlardan eshitib qoldik, shunaqa maktab bor ekan. O'g'limni kelajagi uchun ham shu maktabga berishga qaror qildim. Men yanvardan boshlab mashq kungacha shu maktabda o'qib kelyapti. Niyozov Mohir bu maktabga kelgandan keyin bir hafta 10 kunlarda ijobiy tomonga o'zgardi. Ochilib, gaplashib, yopiq edi, og'ir bo'lsa, jiddiy savol bersa ham unaqa gapirmasdi. Bu yerda eshitdim, bu xususiy maktabda ingliz tiliga, matematikaga, IT sohasiga, biznes sohasiga yo'naltirilgan ekan. O'sha kuni maktabga kelganimizda bizani menejerlar Irodaxon bilan Odinaxon chiroyli kutib olishdi, savol-javoblar qilishdi. O'g'limni uje ko'zida bilindi, uchqun ko'rdim men. Keyin so'radim, eski maktabinga qaytasanmi desam, o'sha kunni o'zida yo'q bormayman dedi. Savollar beradigan, men bilan bahslashadigan, gaplashadigan bo'ldi. Tush tomonidan ijobiy tomonga o'zgardi o'g'lim. O'g'lim o'zidan ham IT sohasiga bo'lgan qiziqishi bor edi. Uyda kompyuterlarda naqada qilib shuni ham yana ham rivojlantirib, kelajakda yaxshi bitta yetuk mutaxassis bo'lishni xohlab, shu maktabga olib keldim. O'g'lim bu maktabga kelganidan keyin, bu ijobiy tomonga o'zgarganida Londonga borib o'qish fikri uyg'ondi. Oldiga katta-katta maqsadlar qo'yishni boshladi. Men katta biznesmen bo'laman dedi. Katta o'zimni firma bo'ladi dedi. Men o'zimni ishini ustasi bo'laman dedi. İngiliz tilidan ham o'zini bilim darajasi oshganini sezildi. Matematikadan bilindi, keyin yaqinda maktabidan mental arifmetikada musobaqada qatnashib yutib keldi. Bundan juda ham xursand bo'ldim. O'qituvchilari har doim maqtadi. Keyin grant ikkita o'quvchini grant yutgan eshitib, unda ham shunaqa grant yutib chet elda o'qish fikri unda uyg'onib shu to'g'rida men bilan bahslashadigan bo'lib qoldi. Ketaman, o'qiyman, men ham etdim. Mana shunaqa grant, xudo xolisi yutsang, ustozlaringa o'xshab, yaxshi bitta stol egasi, o'zini ishini ustasi bo'lib, yetuk mutaxassis bo'lib yetishsang, xudo xolisi o'qisam mayli deb ruxsat berdim. O'g'lim bilan birinchi bu yerga kelishdan oldin gaplashganimda, bu men eshitganlarimni aytdim. Menga tanishlar tavsiya qilishganda o'g'limga aytdim, mana shunaqa IT sohasi bor ekan, biznesi bor ekan, sam o'zi xohlab, o'zini xohishi bilan kelib, mana shu yerda o'qishni o'zi tanladi. Ustozlari Alisher aka borlar, ularni juda ham bir boshqacha yaxshi ko'rdi, Otabek akani yaxshi ko'rdi. Odina, Irodaxon, mashin maktabi bosh direktori Behzod Jalilov ularga juda ham havas keldi, treninglarini juda ham yaxshi ko'rdi. O'shalarga o'xshab yaxshi inson bo'lish uchun harakat qilyapti. Mana shu hamma aytib o'tgan ustozlarim, mana shu Target maktabi jamoasi, Behzod Jalilov boshchiligida menejerlari, boshqa ustozlariga, hammaligiga kattakon rahmat aytaman. O'g'limni yuzida tabassum qilib, har kuni ochilib, men bilan gaplashib, bahslashib, savol-javoblar qilib, yo'q, oyim mana noto'g'ri, oyim mana to'g'ri deb aytishni boshlaganda men juda ham xursandman. Hammaligiga, hamma mana shu butun hamma jamoani kattasidan boshlab kichkinasiga kattakon rahmatlarimni aytaman. Sog' bo'lishsin, umrligi uzun bo'lishsin. Kattadan katta omadlar tilayman. Bundan ham ishligi, martabaligini, rivojini tilayman. Ota-onaligiga mana shunaqa yaxshi inson qilib tarbiya berib, mana shunaqa inson bo'lishligiga sababchi bo'lishgani uchun katta rahmat. Jonligi sog' bo'lsa hammaligini.